Qochmang. Yo'q, qochmas, qochma. Yo'q, kirib ketmaydi. Bu nerv to'qimalar emas bu. Bu o'lik teri. Sel oqib yopishib qolgan bu. Bu tirik to'qimaga kirmaydi bu, qulog'ingizga kirmaydi. Yegan emas bu. Bu o'lik qotib qolgan u, quloqni teshigini orasida sel yig'ilib qolgan. Mana, ana sel chiqyapti. Yo'q, чувствование deyapti. Mana keldi, o'sha jarayonga keldik. Olib turib olasan. Mana chiq. Ketmang, ketmang, qarang, ketmang, qo'lim bor, ketmang. Yo'q, ketib qolyaptilar-da. Man yaqinlashganimcha o'zi ketyapti. Yana chiqdi o'likdi. Yana u anaqa tirik to'qima emas, o'lik og'ir. Ha, o'ta nerv yo'q-da bu, axlat bu. Ha, chirk bu. Chirk bo'lib qolgan. Chirk bu. Hozir yumshaydi, periksda yumshaydi. Demak, havo kelgan.